Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash davlat siyosatida ustuvor yo'nalishlardan biri. Bu mamlakatda joriy etilayotgan turli ijtimoiy loyihalarda ko'zga tashlanmoqda. Xususiy sektorda ishlovchi ayollarga ham homiladorlik va tug'ish nafaqasining to'lab berilishi shular jumlasidandir. Homiladorlik ve tug'ish nafaqasini berishning yangi tartibiga ko'ra xususiy sektorda ishlayotgan ayollar ham bu imkoniyatdan foydalanadi. Xususiy sektorda ishlayotgan ayollarimizga ham homiladorlik va tug'ish nafaqasining bir qismi davlat tomonidan to'lab berilishi belgilandi. Mavzuga batafsilroq to'xtalishdan avval nodavlat ta'lim muassasalarining biriga bordik. Ushbu oilaviy korxonaga ishga kelganimga 1 yildan oshdi. Avval davlat muassasalarida ishlaganman va tabiiyki 3-ta farzandimga tug'ruqdan oldingi va tug'ruqdan keyingi nafaqa pulini olganman. Hozirgi kunda xususiy sektorlarga ham nafaqa to'lanish haqida qaror chiqdi. Bu albatta biz ayollarga juda ham yaxshi. Bu oilamizga ozmi ko'pmi yordam bo'ladi. Bundan juda ham xursandman, chunki oldin davlat bog'chalarida dekretga chiqqanda dekretni pulla berilardi. Hozir bu imkoniyat xususiy bog'chada ishlaydigan, xususiy korxonada ishlaydiganlarga ham berilgandan bu menimcha hammaga yoqadi. Homilador ayol dekret pulini olish uchun hech qayerga murojaat qilmaydi. Jarayon avtomatlashtirilgan tarzda olib boriladi. Demak, ayollarimiz shu homiladorlik tug'ish varaqasini rasmiylashtirish uchun o'sha poliklinikalarga murojaat qilganda, tegishli ma'lumotlar o'sha tibbiyot muassasasining hamshirasi tomonidan axborot tizimiga kiritiladi. Demak, bunda faqat ayolning telefon raqami kiritilishi talab etiladi. Qolgan ma'lumotlar shu ijtimoiy himoya yagona registri tomonidan aniqlanib, to'lov ikkita usulda, naqd va naqdsiz usulda amalga oshiriladi. Demak, birinchi ayolni o'sha axborot tizimi orqali aktiv bank kartasi aniqlanadi va kartaga avtomatik ravishda tayinlab to'lab beriladi. Homilador ayolning plastik kartasi bo'lmaganda o'zini yashash joyi bo'yicha Xalq bank filiali orqali unga to'lab beriladi. 6 oy davomida uzluksiz ish stajiga ega bo'lgan, joriy yilning 1-sentyabrdan tug'ruq ta'tiliga chiqqan bo'lajak onalar mazkur imkoniyatdan foydalanadi. Ba'zan tadbirkorlar soliq to'lamaslik maqsadida xodimlarni yagona milliy mehnat tizimida ro'yxatdan o'tkazmaslik holatlari ham uchraydi. Bunday vaziyatda homilador ayolga qanday tartibda nafaqa to'lanadi? Bilamiz, homilador tug'ish nafaqasi ish beruvchi tomonidan tayinlanishi va to'lanishi lozim. Bu to'lab beriladigan homiladorlarga tug'ish nafaqasi bu shartni qismi bo'lib, qolgan qismi ish beruvchi tomonidan to'lab beriladi. Demak, ish beruvchini ham demak tayinlash uchun biz tashkilotning shaxsiy kabinetiga xabar yuboriladi. Shu asosda ular qolgan summani tayinlab to'lab berishlari mumkin. Yana bir holat bo'lishi mumkin. O'sha yagona mehnat tizimida xodim kiritilmagan yoki noto'g'ri kiritilgan hollarda, demak, soliq organidan ma'lumot kelganda biz o'sha yuridik shaxsni kabinetiga biz ma'lumot yuboramiz, chunki buni stajini o'sha milliy axborot tizimiga ko'rib chiqing, tekshiring degan axborot boradi. Agar bir oy ichida tuzatilsa, ushbu ma'lumot keyingi oyda yana qayta o'rganib chiqib, o'sha belgilangan tartibda homiladorlik va tug'ish nafaqasi tayinlab to'lab beriladi. E'tibor bering, nafaqaning davlat tomonidan kompensatsiya qilinadigan qismi minimal iste'mol xarajatlarining 4 baravari miqdorida bo'ladi. Ya'ni bu 1 million 992 ming so'm demak. Qolganini ish beruvchi to'laydi.